Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va tomoshabinlar. Mana bugun 19 noyabr, hafta kuniga chorshanba, 2025 yil. G'ijduvon mol bozoriga keldik. Ipodromdagi. Nechi pul yozasiz? 17. 17. Mana bu 17 deyilyapti. 100 000 sen pul berdim. Bunlar bu maydaroq. 16 million terisi qilinibdi, berilmabdi. Bu ikkita ho'kiz bitta odamnikimi? Yo'q. Ha? Yo'q. Ha. Nechi pul yopsiz? 17,5 diyor. 17,5. Agar bir Deyilyapti. Mana bu molni egasi bu. Ha, nechi pul deyapsizlar? Buni 27 million deyaptilar. Savdosi 22mi, 24mi, shunday bo'lyapti aka. Ha. Mana 22 so'ralibdi, berilmabdi. 27 deyilyapti, ho'kiz. Aka, sizdanmi bu? Ha. Nomer bersa qoldiring. Ana bu ho'kiz. Aka, bu kimdan bo'lsa? Assalomu alaykum. Yana keling egasi. Assalomu alaykum. Katta buqa. Bitta narxini aytaveringlar aka. Kimdan bu? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, YouTube kanal. Vijdonuz. Ha, yaxshi. Yaxshi, rahmat. Sog'. Nechi pul deyapsiz? 28 deyapti. 28. Ha, yosh ho'kiz o'sadigan. Olib boqsang, suysang bo'ladi. Ha, nechi yosh, ha, yoshi? Yoshi 2,5 yosh. 2,5 yosh. Boqsa ham bo'lar ekan, so'ysa ham bo'lar ekan. Kattagina ho'kiz. Bozor nechi qilyapti? 25. 25. Ha. Nomer bersa qoldiring. Bu ho'kiz kimdan bo'lsa bu? Assalomu alaykum. Ho'kiz kimdan bo'lsa? Aka, bitta ho'kizni narxini aytaveringlar. Ha, 15 deyilyapti, 13 ga so'ralyapti. Berilmayapti. Aka, nechi pul deyapsiz buni? 18. 18. Yosh oylik qanday? Yanvar 14 ga kirishadi. Ha, yanvarga tug'ilgan ekanda. Yaqinga 1 yoshar bo'ladi, yanvar kelsa. Bozor nechi qilyapti? 16. 16,5. Ha, nomer qoldirasizmi? Ha. Mana savdo bo'lyapti 20 ga. 20 so'ralyapti. Assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz? Buni 25 deyapmiz. 25. Ha. Ha. Nechi qilyaptilar? 20 so'rayaptilar. Berilmayapti. Mana shu bu onasi. Kattagina ho'kiz. Bitta yoshi qalay? Nechta ish yosh? Yoshi yosh, go'salacha bola. Yosh ko'salarmi? Ha. Nomer qoldiramizmi? Nomer Telefon bor. nomer. Kattagina ho'kiz. Egasi nomerini qoldiramiz. Bo'ldi, ayting aka. Nomer bo'lsa. Baribir yana mollar bo'lsa, Bor, bor. mollar ko'p ekan mana. Ha. Kerak etdi bu Farruh qassob. 94lik. 94lik 402 402 46 46 10. Ana shu nomerga telefon qilaverasiz. Ha, ana shu Farruh ismilar. Ismlari Farruh ekan. Aka. O'gana Farruh sotgan. Ha. YouTube kanal yaxshi, sog' yaxshimi? Tinchmi? Nechi pul yopsiz, rahmat. Kam, unaqa 40 million deyapmiz, kam bor ekan. Ikkovi 40 million. Bitta kishinikimi? Bitta Ha. 20 dan-da, bo'lmasa 40 dan bo'lsa. Ha. Nechi qilyapti bozor? Bozor 35 million so'm savdo bo'ldi aka. Ha, 35 berilmadimi? Yaxshi. Nomer bersa qoldiring. Nomer bor aka, 88lik. 88lik 251 251 29 99. 29 99. Mana shu nomerga chiqaverasizlar. Romaytan aka. Ha, adres Romitan. Bo'ylari birdan ziyod, biri 10, biri 20. Assalomu alaykum. Aka, nechi pul yopsiz? Sizlarniki emasmi? Aka, ho'kiz kimdan bo'lsa? Ho'kiz kimdan? Ho'kiz. 24. Ha. 2 yoshar. 24 deyilyapti. Assalomu alaykum. Aka, ikkitami tuqqanmi bu? Yo'q, bitta tuqqan. Bitta tuqqanmi? Bu alohidami? Ha. Ho'kiz bolasi. Ho'kiz barchasi. Nechi pul deyapsiz buni? 24 deyapman. 24 ona bacha. Ha, bachasi necha oylik o'zi? Bacha 4 oylik o'ladi. 4 oylik go'salacha, ho'kizcha. Bozorda nechi qilyapti? Bozor 21, 21 yarim. 21, 21 yarim qilindi bozor. Nechinchi qorniga? Ikkinchi qo'rin. Ikkinchi qorniga. Suti ham bir 5-6 ta bersa kerak. 5 ta. 5 ta shu. Bu nechi pul yozdi ho'kiz go'salacha? 11 yarim deyapman. 11 yarim. Bozor nechi qildi? Bozor 10 million 300 qildi. Ha, 10 million 300 qilinibdi. Nomer bersa qoldiramiz. 91lik. 91lik 447 447 61 69. 61 69. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Assalomu alaykum. Aka, huzurda gaplashamiz. YouTube kanal. G'ijduvonimiz YouTube kanal. Bitta narxini aytavering. 22 million deyapman. 22 million. Nechinchi bachasi? Ikkinchi bacha. Ikkinchi bachasi. Suti bormi? 4 litr suti bor. 4 litr sutiga. Yaxshi. Bachasi ho'kizcha. Ha, ko'rdim, ho'kizcha ekan. Nechi deyapsiz? Pulini necha deyapsiz? 22 million deyapman. 22. Ha. Bozor nechi qildi? 21. 21 qildimi bozor? Nomer bersak qoldiramiz. Telefon nomer bersak qoldiramiz. Yaxshi. Ha. Assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz bu ho'kizchani? 15,5 bo'ldi savdosi akajon. 15,5 bo'ldimi savdosi? Berilmadi. 16 Yaxshi. million bir remote beramiz aka. Ha. Nomer bersak qoldiring YouTube kanal. YouTube kanalga oling mayli bemalol olaversinlar. Ha. Kelishtirib Ha. 16 o'tirib bir remote beramiz. Ha. Ana bergan nimasi ham bor. Ana qizili. Ana Ha. bergan mana mana. Urushini ham rasmiga oling. Bu ham sizdanmi? Ha, bu nechi pul? Bunisi 16 bo'ldi, 16,5 litr 2 oy 31 bo'lib savdosi. Ha, ikkovi 31 bo'lyapti. Ha. Berilmayapti. Yaxshi. Nomerni qoldiring. Nomerni qoldiring. Ha, Ayting adresini. Nomer, telefon nomer. 91lik 405 40 27. 91lik 91lik 405 40 27. 40 27. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Rahmat sizga. Arzimaydi, sizga ham rahmat. Oling, oling. Shved bu, shved. Shved paroda qirg'iz. Nechi pul deyapsiz? 15,5 deyapman. 15,5. Bozor nechi qildi? Bozor 14 beryapti. 14 qildi, berilmayapti. Odamlar rangiga ham qaraydi-da. Rangiga qaraydi ham. Shu- Shvedga aka, shved bu xasak emas. Ya, rangi sal bunayroq Akamni ham bir bo'lsa, videoga oling bu kishini. Kamroq narx aytiladi. Mana ho'kizcha sotilyapti. Baraka topaylik, bir yil boqamiz. Bir yil. Aka, nechi beryapsiz? Nechi bo'lyapti? 13mi? 13 ga berilmayapti. Go'sala yosh to'kizcha. Assalomu alaykum. Aka, nechi pul deyapsiz? Ho'kizchalarni. 15 ga 14 kami bor. Ha. 15 ga 14. Nechi oylik go'sala bular? 9 oylik, 7 oylik. 9 oylik, 7 oylik go'salalar. 9 oylik, orqasidagi 7 oylik, yaxshi. Bozor biror nima qilyaptimi, so'rayaptimi aka? So'rayaptilar. Nechi so'rayaptilar? 12 yarim so'rayaptilar, 13. 12,5, 13 so'raldi, berilmadi, yaxshi. Telefon nomeri bo'lsa qoldiramiz aka. 93lik 93lik 702 702 92 72. 92 72. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Aka, assalomu alaykum. Eshitganmisiz G'ijduvonuz YouTube kanalini? G'ijduvonuz YouTube kanalini eshitganmisiz? Yo'q aka. Yo'q. Ha. Nechi pul deyapsiz? 14,5. 14,5dan Kam bor. kam bor. Ha. Necha oylik bular? 6 oylik go'salar. 6 oylik go'salar. Nomer bersa qoldiring. 93lik. 93lik 241 241 68 83. 68 83. 83. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Yana bormi yo faqat shumi? Shu ekan. Shu ekavi. Go'salar 13 deyapman. 13. Ha. Bugun nima bilan bu? Sevol bu, sevol. Sevolmi? Ha. 17,5 necha oylik go'sala bu? Bir yoshar bo'lgan. 1 yoshar bo'lganmi? Ha. Bozor nechi qilyapti? 16. Ha, unda siznichi aka? 12 bo'libdi. 12 qildi bozor berilmadi. Bu ham go'salar. 12 yarimga beraman. Nomer qoldiramizmi? Ayting, telefon nomeri. 94lik. 94lik 3 4 444 44 29 84. 29 84. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nechi pul yo'q? Ular aka 27 deyapmiz, kami bor. Ikkalasi 27. Necha oylik go'salar bular? Aka yoshiga yetmagan olib bersa. Ha, 8 oylik, 9 oylik desa. Shunday aka. Ha. Aka bering. Bozor nechi qilyapti ekan? Bozor ana bu 24 million. Bering aka. Ha, 12 dan so'ralyapti, berilmayapti. Nomer bo'lsa qoldiring, telefon nomeri. 94lik. 94lik 769 769 95 95 95. Yo'q, yo'q. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Bo'lsanglik. Buni 12 deyapmiz, kelishtirib beramiz deb turibmiz, savdo yo'q lekin aniq bo'lib. Ha, necha oylik bu? Bu, короче, bilmadim, shu 7 oylikdan o'tgan, 8 Yetti oylik oylik. ekan. Ha, Bozor necha pul qilyapti? 8 million beraman debdi bo'ldi. Ha, 8 so'raldi, berilmadi. Telefon nomeri bo'lsa qoldiring. Ya, sotiladi. Ha. Ha, bo'lsa mayli. Necha pul deyapsiz? 8,5. 8,5. Necha oylik bu? Necha oylik? 3 oylik. 3 oylikmi? 3 oylik ho'kizcha. Ha. 8,5 deyilyapti. Simental. Ha, bozor necha qilyapti aka? Bozor 77. 77, 78 qilindimi? Ha. Nomer bersa qoldiramiz, telefon nomeri. Ayting. 90lik. 90lik 717 717 47 46. 47 46. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Necha pul deyapsiz buni? Shvedda 20. A unisi qizilchi? Unisini 16 deyapmiz, mesni. 16 mesni. Yosh oylik qanday bularni? Unisi 6 oylik bo'lgan. Qaysi 6 oylik bo'lgan? Shunisi. Qizili 6 oylik. Unisi ham sal 6 oydan o'tgan. Bu ham 6 oydan o'tibdi ekan. Mana. Rossiyskiy shved. Bozor necha qilyapti ekaviga? Bozor har kim har xil qilyapti. Aytaylik, aytaylik. 14,5 ga 18,5 so'rabdi. 14,5, 18,5 so'raldi, berilmabdi. Nomer bersa qoldiring. 91lik. 91lik 082 082 07 02. 07 02. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. 16 500 000 aytilyapti molla. Ha. Kami bu aka. Qaysilari 16 500 000 aytilyapti? 1, 2, 3, 4, 5 ta bor. Bu, Ha. Bir qara, ikki Ha, mana. alo. Bir qizil, bir peshona. Ha. Yaxshi. Hammasi bitta odamdan. Mana shu bittasi. Ha. Hayotjonniki. Ha. Nomer qoldiramizmi bularga? Nomer qoldiramiz. Ayting. 94lik, 94lik 159, 159 69, 69 29. 29. Mana shu Kerak biz nomerga nomerga telefon qilaverasizlar, kelishtirib beradilar. Akam bera keling, aka keling, shera. Keling bera.